Assalomu alaykum. Hilaliddin Uz YouTube kanalini ashaddiy muxlislari va ot shinavandalari. Bugungi videomizda mana shu toyimiz sotilyapti. Agar ot qidirib yurganlar bo'lsa, shu toyimizni sizlarga tavsiya qilib qolamiz. Yoshiga kelsak, bu toyimizni 4 yoshar. Sirochni egalariga pul kerakli sabab sotilyapti. Agar kimdaki ot qidirib bergan bo'lsa, orqani otiga mana shu otimizni sizlarga tavsiya qilib qolamiz. Bu toyimizni narxiga kelsak, narxi 3000 dollarga narxlanyapti. Bunaqangi sotiladigan otlari juda ham mo'l, ot egalarini faqat hozir sirochni pul kerakligi uchun mana shu toy sotilyapti. Menga shu juda ko'p akalarimiz telefon qilar, xolaldin agar iloji bo'lsa, aka, bir yaxshi toylardan yoki orqani ishlaydigan otlar bo'lsa, bizga xabar ber deganiga mana shu tilparimizni sizlarga tavsiya qilib qolamiz. Agar ma'qul bo'lsa, telefonlashib ko'rasizlar, egalari bilan ekranda ko'rinib turgan telefon raqamlarga bog'lanasizlar. Hilolning o'z YouTube kanalini oldik desangiz, o'zlari ham biladi. Bu toyimizni bo'ylariga kelsak, 1.60 roppa-rosa, yoshi 4 yosharlik, narxi 3000 dollarga narxlanyapti. Ko'ringizlar, ma'qul kelsa, borib tomosha qilasiz yoki savdosini ham qilsangiz bo'ladi, borib turib. Agar olgan odam shu baraka topadi, xudo xolosa. Yaxshi kunlarda ishlatingizlar, agar kimdaki olayotgan bo'lsa, telefonlashingizlar. Yana shu videolardan chiqib yishga sizlarga harakat qilamiz akalar. Bizlarni shu YouTube kanalimizdan uzoqlashmaysiz, xolalning o'z YouTube kanalida qolasizlar. Otni ko'ringizlar, baho beringizlar, ma'qul bo'lsa telefonlashib ko'rasizlar egalari bilan. Bu otimizni sotilayotgan joyi, aytib o'tay, Surxondaryo viloyatida bu otlarimiz. Kimin bir defa ya boşa? Aa, onu yaşıyorum. Kudan da boşa, sert ya. Koki de, koki de var, koki de var. Ya demiş sağlar, ne olur koki diyor. Yarı topuları maske. Bırak şu. Koyar ki bırak şunu. At at. İyi iyi. At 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 at.